Шаров Рашидов болғы 1992 ел 6 ноябрда Шаров Рашидовның 75 еллігі мұнасабаты білан Өзбекистан мехмонхонасы яныда ташкел қылынды. Бірінші президентіміз Ислам Абдуғаниевич Каримов 1992 ел 6 ноябрда Шаров Рашидов болғыны очып ерділәр. 2017 ел Шаров Рашидовның 100 еллігі мұнасабаты білан Президентіміз Шавкат Мирзиёев томонидан бог қайта таъмирланды. Ва президентіміз Шавкат Мирзиёев бог'ни ochdi. Рашидов Ёдгорлик музеї 1992 ел 6 ноябрда Шаров Рашидовның 75 еллігі мұнасабатыдан ташкел қылынды. 2017 ел 6 ноябрда Шаров Рашидовның 100 еллігі мұнасабаты білан заман талаплариге мос қылып музей қайта таъмирдан өткізілді. Президентіміз Шавкат Мирзиёев 2017 ел 6 ноябрда музейні ochib берганлар. Музейда Шаров Рашидов hayoti, ijodi ва давлат сиёсатидаги ўрни ҳақида маълумот берувчи 6000 га яқин экспонатлар бор. Музейимизда Шаров Рашидовнинг шахсий вагони мавжуд бўлиб, унда ўзи ишлатган буюмлар ва у кийган кийимлар ўрин олган. Шаров Рашидовнинг ҳаёти ва ижоди, рафиқалари Хурсаной Рашидова ва фарзандларининг ҳаёт ижодлари намоён этилган. Музеимизда 10 мингдан ортиқ китоблари, 5 мингдан ортиқ экспонатлари мавжуддир. Шаров Рашидов Рашидовичнинг уй музейлари Жиззахдаги боболарнинг уйида ташкил қилиниб, келгусида халқимизда Шаров Рашидовнинг ижоди, ҳаёти ва фаолиятини халқимизга шу музей орқали билишларига замин яратади. Буюк давлат арбоби, ёзувчи, адиб Шаров Рашидовнинг 100 йиллиги юбилейлари ўтиши муносабати билан 2017 йил 6 ноябрда фарзандлари томонидан ташкил қилинди.
Agar 2017 yil O'zbekiston xalq haykaltaroshi To'lagan Yoqulov tomonidan yaratilgan. Shahrimizning ko'zga ko'ringan maktablaridan biri bo'lgan Hamid Olimjon va Zulfiya nomidagi ona tili va adabiyot faniga chuqurlashtirib o'rgatilgan maktab-internati. Bu maktab-internati O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017 yildagi 23 sonli qaroriga asosan tashkil etilgan. Qarorga ko'ra, ta'lim muassasasi 150 o'rinli o'quv binosi, 100 o'rinli yotoqxona, 100 o'rinli faollar zali va 75 o'rinli oshxonaga mo'ljallangan. Umum ta'lim fanlari bo'yicha o'quvchilarga tarqatilgan darsliklar soni 4601 donani tashkil etadi. Kollejimizda bir qancha o'quvchilar sovrinli o'rinlarni egallashgan. Joriy yilning 2020-2021 yil hisobiga 236 nafar O'zbekiston chempionati sovrinli o'rinlari qo'lga kiritilgan. Milliy terma jamoa a'zolari 66 nafarni tashkil etadi. 23 nafari asosiy, 43 nafari zaxirachilar. Bu kollejimizda 75 nafar trenerlar faoliyat olib bormoqda. Bolalarimizni ma'naviyati yetuk inson bo'lishlari uchun ko'pgina shart-sharoitlar yaratilmoqda. Shu o'rinda Prezident maktabi ham tashkil qilindi. Prezident maktabiga 2021-2022 o'quv yillari uchun hujjatlar qabul qilinishi boshlanmoqda. Teatri jamoasi uchun 36 yildan beri intiqib kutilgan quvonchli voqealardan biri ularning zamon talablariga javob beradigan yangi teatr binosiga ega bo'lganlaridir. Bu bino 2020 yil 6 oktyabrda foydalanishga topshirilgan.
kunlari binosi qurib o'tkazildi. 2017 yil Sharof Rashidov tavalludining 100 yilligi munosabati bilan temir yo'l binosi qayta ta'mirlandi. Vokzalidan kunlik yo'lovchi poyezdlar harakati 16 tur yo'nalish bo'yicha harakatlanadi. Bular sirasiga mamlakatimizdagi tezyurar Afrosiyob poyezdini misol qilib keltirishimiz mumkin. 2021 yil so'ngiga qadar Toshkent-Urganch yo'nalishi bo'yicha Afrosiyob poyezdi harakati yo'lga qo'yish ko'zda tutilmoqda. Jihozlangan. Bir kunda 150 ga yaqin talaba yoshlar tashrif buyuradi. Bundan tashqari xalqaro miqyosdagi konferensiya va uchrashuvlar tashkil qilinadi. Hozirda yoshlar ishlari agentligi, Jizzax viloyat boshqarmasi, yoshlar ittifoqi viloyat kengashi, yoshlar kelajagi jamg'armasi, yosh fermerlar kengashi, jurnalistlar maktabi faoliyat olib boradi. Germaniya davlati bilan hamkorlikda yosh fermerlar innovatsion markazi tashkil etilgan. Center 2020-yilning 11 noyabrda o'z ish faoliyatini boshlagan. 15 ga yaqin ish o'rinlari yaratilgan va 3 xil yo'nalish bo'yicha ish olib boriladi. Birinchisi, IT markazida kompyuter savodxonligi, ikkinchisi startaplar bilan ishlash va yoshlarni innovatsion g'oyalarni qo'llab-quvvatlash. Uchinchisi esa IT korxonalari bilan ishlash va ularni qo'llab-quvvatlash.